Xudovand aytadiki, fa in khiftum, agar sizlar qo'rqasizlar, alla ta'dilu, agar qo'rqasizlarki adolat qilmaysizlar, fa wahidatun, birta. Xudovand berda aytganki, hatman o'tdan 4 tagacha ol deb. Bu ijoza masalani beryapti. Xudovand berda buni qayd qo'yaptiki, agar sen 2 tani saqlay olmaysan, fa wahida, bir. 3 ta 4 tani joyiga 2 tani saqlay olmaysan, bir ta olgin deyapti. Bu xotirki, haqqini ado qila olmasang, ko'p xatarnok, saxtan bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom aytadiki, har erkakki 2 xotini bor. Bu adolat qilmaydi 2 xotinning o'rtasida. Adolat qilmaydi, ro'z qiyomatda Allohning oldida hozir bo'ladi. Bir chakkasi mukammal soqitun tushib yotdi. Yarmisi juq inson hozir bo'ladi. Kasiki 2 xotinli adolat qilmaydi. Katta xotinni oyoq ostiga tepkilab, mayda xotinni boshiga chiqar. Ana bu insonning ro'z qiyomatda yarmisi juq. Qaysi bachaki aytadiki, men o'z tabiatimga xushima olaman desa, otalar ma'ni bo'lmasin. Otalar nima bo'lmasin, avlodga ma'ni bo'lmasinki, Xudoy naqasa yerdan ma'ni bo'lsa, qaysi bir so'ng zindaligi agar say bo'lmasa, fasodga ino bo'lsa, otayna sharik bo'lar. Shu jihatdan otayna mashvara bersin. Hozirgi g'ayrimuslimlar ham islomning sizga e'tiroz qiladi. E'tiroz qiladiki, islomda 3 ta 4 ta xotin deb xotinning haqqiga yaqin. Ana shularning o'zlarining zindaligi avjiga haddiga yetdi. Dunyoda eng fasodmandtarin, hatto Amerikada zino ko'p emas, Hindistonda zino ko'p. Buning uchun ular ham pabandlik qilganki, ko'proq xotin olmaydi. Boyaqacha nozilda zamoniki sadr islomda bir xotin, bir mardaka o'ldi, uning bir qizi bor edi. Uning qizi bor edi va uning mollari bor edi, bog'i bor edi. Shu qizning otiga qolgan edi. Wana bundaragana qavmi keldi, uni to'y qilib oldi. To'y qilib oldi, mardaka chijoyki jang'aga qizga mahr qalinini bersa, u qizning bog'ini ham tasarruf qildi erkak. So'ng shu oyat nozil bo'ldi. Alloh taolo aytdiki, va in khiftum, agar qo'rqasizlar musulmonlar, alla ta'tuqsitu fil yatama. Bu zamoni sadr islomda ham bor edi. Xudovand bizdan uni qaytardi bizlardan. Masalan, bir qiz qoladi sag'ir. U qizning so'raydigani yo'q, u qizga qalin pichatigan erkak yo'q o'rtada. Bir siyosarning qo'lida qolgan bechara. Keladi, o'z oldidan qalin pichadi. O'z oldidan qizni tasarruf qiladi. Ha, mening tog'amning qizi bo'ladi. Ha, mening falonim. Ha, mening ag'ayinimning qizi. Ag'ayinimning qizi o'limi olyapti. Ya o'ziga tasarruf qiladi, ya o'lig'iga tasarruf qiladi. Xudo bilsinki, shuni mardimga aytadiki, munchalik shuni ishkaridan shuncha berdi ya bermadi. Alloh subhanahu va taolo bundan qaytaradi musulmonlar. Aytadiki, agar qo'rqasizlarki yatimning nikosidan olishdan qo'rqasizlar, fankihu ma tobalakum minan nisa. Sizlar nikoh qilinglar, har u xotindiki sizlarga halol. Ya'ni Xudovand aytayapti, ozod xotinlar olinglar. Ya'ni unday qizlardan olinglarki, sizlar ular sizlarning muqobillaringga tillari uzun bo'ladigan bo'lsin. Sizlardan haq tilaydigan bo'lsin. Masalan, bir taniga borsa, javchilikqa borsa, ular aytadiki, men qizimni bermayman deb inkor qiladi, va hamchinan qolimni pichishadi ham, tartishadi ham. Ana shunday yerdan olinglar deyapti. Agar qo'rqasizlar. Agar qo'rqmasa hech mushkila yo'q, jang'ag'ida qizni sag'ir Xudoy nafasdan maydonda qolmasin, haqqini bersin deyapti. Alloh taolo aytadiki, haqqidan qo'rsang, bera olmasang, haqqini jiyib qo'yadigan bo'lsang, uzoq-uzoq qochganing behtar deyapti. Fankihu ma tobalakum minan nisa mathna va thulatha va ruba'. Alloh subhanahu va taolo berda, Alloh taolo aytayaptiki, bir ta olinglar, birtadan so'ng agar olaman desang, xohishlaring bo'lsa 2 ta olinglar, va sulasa agar 3 ta olaman desang, 3 ta olinglar, va ruba' 4 ta olaman desang, 4 ta olinglar. Zamoni sadr islomda tanho bilamazki, islomda nima bo'lsa xotin ta'addud izdivoj bo'lsa, to'y qilishlik 2 ta, 3 ta, 4 ta bo'lsa. Balki islom kelmasdan ilgari yahudiyat, din, masihiyat dini tamom dinlarda bor edi. Tamom millatlarda bor edi xotinni ko'p qilish. Misrda bor edi, Eronda bor edi, Bobilda bor edi, Yevropada bor edi, tamom kishvarlarda, islomlarda, g'ayri islomiy kishvarlarda. Yevropa mardim hozirgida mardum Yevroplar nima qildi? Bunga pabandlik qildi, aytdiki, xotinni ko'p qilishlik durust emas. Xotinning haqqi zoya bo'lyapti, falan bo'lyapti deb bular xotinni mana qildi, 2 xotin olishlikni jurm bildi. Zamoniki mardum Yevropa ana shu qism qildi. Holi bular shunday andozaga yetdiki, zino avjiga yetdi, fasod avjiga yetdi. Shu jihatdan endi bular qaytaramiz dedi, o'zlari qaytara olmaydi. Fasodni qaytara olmayapti. Xudovand buning uchun nima qilyaptiki, chun dunyoda shu palla 100% ning ichida 70% xotin bor ekan, 30% erkaklar. Pas buncha xotinlar beva bo'ladi, bechora bo'ladi. Bunday xotinlar qizlariki qoladi va ularga agar to'y bo'linmasa, 2 ta, 3 ta, 4 tagacha olinmasa,
past darvozai fasod va imkoni borki mushkulot zindalikka kelsa. Chun inson degan zarurati borki, boyat zarurat uchun olinsin deyapti. Hozirgi g'ayrimuslimlar ham islomning ustiga e'tiroz oladi. E'tiroz oladiki, islomda 3 ta 4 ta xotin deb xotinning haqqiga yaqin. Ana shularning o'zlarining zindaligi avjiga haddiga yetgan. Dunyoda eng fasodmandtarin, hatto Amerikada zino ko'p emas, Hindistonda zino ko'p. Buning uchun ular ham pabandlik qilganki ko'proq xotin olmaydi. Agar shularning o'zlarining bobolarining kitobini ochib ko'rsak, Kirshan bularning bir kattasi bor, men haysi bir payg'ambar bilgisi edi va Kirshanning o'zi 100 tadan ham xotini ko'paydi. O'zlari shuni payg'ambar deb bilardi va bularning Kirshanni bor ibodat qiladi, ana shu 100 tadan ham xotini ko'paydi. Va ular hammasi aytgan ediki, saxt pabandlik qilganki, boyat erkak bo'lsa bir to'masin, ko'p bo'lsin deydi. Va hamchinin Isaviyatda Nixon va John Milton Isaviylarning mollalari, olimlari, bular ham katta nafarlardan edi. Bular ham o'zlari kitoblariga sizgan ko'p mazbut va mahkam, qattiq gaplarganki, boyat pabandlik bo'lmasin, 2 ta, 3 ta, 4 ta mardum xotinni ko'p qilsin degan. Dar zamoni sadri islomda ham ana shu rivoj ediki, mardum xotin ochdi. Va bunday andozaga ham jetdiki, mardum 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6, 7, 8, 10 gacha oshirib ketdi. Alloh taolo so'ng oyat nozil qildi. Chun bular inson degan haqqini ado qila olmasdi. Haqqini ado qila olmasdi, Xudovan so'ng 4 tagacha izofa ber, 4 tadan ijozat bermadi, degan 4 dan baland emas. Vaqtiki bu oyat nozil 4 tagacha bir shaxs bor edi, uning 10 ta xotini bor edi. Payg'ambar alayhisalom oldiga ketdiki, men qanday bo'ldi? Mening 10 xotinim bor. Rasululloh muborak sallallohu alayhi vasallam aytdiki, sen 6 tani ozod qil, qo'yib bergan va 4 tani olib qoldi. 6 tani ozod qilib taloq berdi, 4 tani olib qoldi. Va hamchinon Qays ibn al-Haris aytadi, mening 8 xotinim bor edi. 8 tasini 4 tani qo'yib berdi, 4 tani olib qoldi. Hazrat Umar Faruq roziyallohu taala anhuning vaqtida bu jang'aga 10 xotini bor edi, bu bir andoza hushyorlik qilaman deb nayrangbozlik qildi. Bundayki, bu o'zi musulmon ham bo'lib edi, xotinlari ham musulmon qildi, o'zi ham musulmon bo'ldi. Shu 4 xotinga ham umr oxir o'layotgan vaqtida xotin 4 tanim taloq berdi. Matlabi bo'liki, paysasini, mollarini, merosini bolalarim olsin dedi. Aytdi, xotin zaharda olsin, toshda olsin, xotinni kasini taloq berdi. Hazrat Umar Faruq roziyallohu anhu eshitdiki, bu 4 ta xotinki qobil 4 tani ham qo'yib berib qo'ydi. Meros ololmasin dedi, joydatini ololmasin. Umar Faruq keldi, aytdiki, roziyallohu anhu aytdi, agar sen dovora shu ishni qilsang, xotinga ruju qil dedi. Albatta bular taloq mug'allaza bergan joq edi, ruju qilmoq imkoni bor edi. Xotiningga ruju qil dedi, xotiniga ruju qildi, pas oldi. Agar aytdi, dovora shuni ham qiladigan bo'lsang, sen xotiningizga zulm qilyapsan, so'ng men seni siydalayman o'zim dedi. Bu dovora ruju qildi. Xo'p, har surat zamoni sadr islomda ham shunday xotin nima 4 ta 10 taga chiqqan bular olgan edi arablar ham. Xudovand ziljalol shuni aytadiki, fankihu ma tobalakum. Ma tobalakumni 2 tarjima qilgan. Biri tobani chiziki xotinlarki sizlarga halol bo'lsa shuni olinglar. Halol xotinda. Ikkinchi tarjimani qilayanki, ma tobalakum. Har xotiniki sizlarning xohishlaring bo'lsa, qaysi xotin qizdiki xush desanglar shuni olinglar. Alloh taolo buncha ijozat beryapti. Pas bu yerda ikroh va jabrda ham shariat mamnun qilyaptiki, qaysi bachaki aytadiki, men o'z tabiatimga xushima olaman desa, otalar ma'ni bo'lmasin. Otalar nima bo'lmasin, avlodga ma'ni bo'lmasinki, Xudoy naqasa yerdan ma'ni bo'lsa, qaysi bir so'ng zindaligi agar say bo'lmasa, fasodga aylanib bo'lsa, otayna sharik bo'lar. Shu jihatdan otayna mashvara bersin. Ma tobalakum minan nisa mathna va thulatha va ruba' 4 tagacha. Xudovand aytadiki, fa in khiftum, agar sizlar qo'rqasizlar, alla ta'dilu. Agar qo'rqasizlarki adolat qilmaysizlar, fa wahidatun birta. Xudovand berdi aytganjiki, hatman o'tdan 4 tagacha ol deb. Bu ijoza masalani beryapti. Xudovand berdi buni qayd qo'yaptiki, agar sen 2 tani saqlay olmaysan, fa wahida, birta. 3 ta 4 tani joyiga 2 tani saqlay olmaysan, birta olgin deyapti. Bu xotirki, haqqini ado qila olmasang, ko'p xatarnok, saxtan bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom aytadiki, har erkakki 2 xotini bor. Bu adolat qilmaydi 2 xotinning o'rtasida. Adolat qilmay ro'z qiyomatda Allohning oldida hozir bo'lar. Bir chakkasi mukammal soqitun tushib yotdi. Yormisi juq inson hozir bo'lar Allohning. Kasiki 2 xotinli adolat qilmaydi. Katta xotinni oyoq ostiga tepkilab, mayda xotinni boshiga chiqar, ana bu insonning ro'z qiyomatda yormisi juq bo'ladi.
adolat qilishlik kerak. Bizning bir ustoz Alloh taolo hifz qilsin, bechora ikki xotinni edi, bir Madina-i Munavvaradan keldi. Men buning uchun aytamanki, baxotir bir ibrat ki boyat shuncha adolat qilishlik muhimki, zarra narsasiga boyat ehtiyot qilishlik kerak. Vaqtiki Madinadan keldi va madrasaga bordi. Kecha o'tirdi madrasada toliblar oldi. Do'barasi uyga ketdi, borib, "Bul uyga ketdi, jotaman" dedi. Xasta bo'lgan edi. Va undan so'ng taqriban soat uyquning vaqti 11-12 baja dubara kelib madrasaga toliblarga aytdiki, "Men joyimni taylab bergin, men jotaman." So'radiki, "Mo'rishev, nima gap, xayriyatlik, nima uchun uyga jotmaysiz? Ikki xotin uyda bo'lsa, u madrasaga kelib jotasiz." So'ng aytdi, "Siyosatlar dedi, navbatini bilmabdi" dedi. Navbatini faromush qilib esidan chiqardi. Men ham qo'rqyapmanki, mabodo bir tasnika bor jotsam, ma haqqi talab bo'lsa, so'ng ro'zi qiyomatda nima javob beraman? Ehtiyot qilishlik kerak. Xotin, ikki xotin oson emas, shuncha mushkuli bor. Agar sayi noqsa, ikkita, uchta, to'rttagacha ijozat. Alloh taolo shuni aytadi: "Fa in khiftum agar qo'rqasizlar, Allah ta'dilu." Adolat qilingizdan favohida bir tona. Aw mamlakat aymanukum. Agar shu bir taga ham javob bera olmaydi, bir taga ham nosi yo'q. Qo'rqadiki nonni to'p bera olmaydi, bir taga ham nima qila olmaydi, zindaligini chalta olmaydi. Zulm qiladi. Xudovand ta'ala mamlakat aymanukum. Sizlarga shu kanizlar ham